Assalomu alaykum do'stlar. Bu Buyuk to'fon filmi. Sodir bo'lgan dahshatli suv toshqini sabab insoniyat yerdagi so'nggi kunlarni yashamoqda. Videoni tomosha qilishdan oldin like bosishni va keyingi film qahramoni bo'lish uchun ismingizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Biz esa boshladik. Erta tongdan o'g'lining xarxashasidan uyg'ongan Diana kuchli chaqmoq ovozini eshitib deraza oldiga kelgach, kuchli jala quyayotganligini ko'radi. Nonushta tayyorlayotgan ayol endi bir luqma yedim deyishi bilan uylarni suv bosishni boshlaydi. Suv shu darajada ko'p ediki, hatto ko'p qavatli uylarning 3-qavatigacha ham yetib kelgandi. Barchaga yuqori qavatlarga chiqishni buyurisharkan, Diana narsalarni yig'ishtirishni boshlaydi. Shudanda unga qo'ng'iroq qilgan kompaniya xavfsizlik xizmat xodimi uni qutqarish uchun borayotganligini aytadi. To'satdan chiroq o'chib aloqalar uziladi. Diana o'g'lining dorisi solingan sumkani olib o'g'lini ko'targan holda tashqariga chiqarkan, odamlar sarosimada nima qilishni bilmasdan yurganliklarini ko'radi. Zina oldiga kelgan ayol odamlar tiqilinchda qolib ketganliklarini ko'rib ortiga qaytarkan, suv borgan sari yuqoriga ko'tarilishni boshlaydi. Binoni aylanib o'tishgach, uylardan biriga hojatdan foydalanish uchun kira boshlashadi. Kimdir uni ismini aytib chaqirgach, u uni izlab yurgan xavfsizlik xizmat xodimini ko'radi. Biroq shu damda o'g'li odamlar orasida uyga kirib ketganligini sezmay qoladi. U o'g'lini izlab ichkariga kirishi bilan ulkan to'lqinlar to'g'ri ularga qarab kelayotganligini ko'rib qotib qoladi. Binoga urilgan to'lqin odamlarni gangiratib qo'yadi. O'zini yo'qotib qo'ymagan Diana hushidan ketgan o'g'lini topadi, biroq eshiklarni ocha olmasdan o'zi ham hushidan ketarkan, yordamga yetib kelgan xavfsizlik xizmat xodimi uni qutqarib qolishga ulguradi. Yuqoriga chiqib olishgach, xodim Diananing o'g'lini o'ziga keltiradi va ona bolalar yana birga bo'lishadi. Doniyor ularni suratga olib, kompaniyaga barchasi joyida ekanligini xabar qiladi. Uchovlon yo'lni davom etisharkan, Doniyor kompaniya vertolyoti yo'lga chiqqanligini aytadi. Uning aytishicha, 3 soat oldin Antarktidaga asteroid qulagan va oqibatda erigan muzlar okean suvi bilan birga quruqlik tomon harakatlanayotgan ekan. Bu degani bugun insoniyatning so'nggi kuni edi. Diana eshitganlarga ishonmas ekan, Doniyor kompaniyalari sun'iy intellekt mahsulotlari niqobi ostida aslida yangi inson turini yaratish ustida ish olib borganligini, his-tuyg'u tizimi ustida esa u va boshlig'i ishlab kelganliklarini aytadi. Diana bu tizim hozircha sinov bosqichida ekanligini aytsa-da, bu Doniyorni xavotirlantirmaydi. Ular inson sifat tanaga his-tuyg'ulardan tashqari barcha tuzilmalarni joylashtirishgan edi. O'g'liniki qisda qolganida uni hojatxonaga kirgizishgach, Doniyorga kompaniyadan qo'ng'iroq keladi va u nimanidir yashirayotganligi ko'rinardi. Biroq bu haqida Dianaga indamaydi. Shu damda gaz turbalari ishdan chiqadi. Tashqariga chiqishlari bilan portlashlar sodir bo'ladi va yopiq qavatda qolib ketishgach, yuqoriga tirmashib chiqishga majbur bo'lishadi. Ayol o'g'lini Doniyorga uzatishi bilan sirpanib suvga qulaydi. Suvdan chiqib ortiga qaytgan ayol liftda Shahruza ismli qiz yordam so'rayotganligini eshitib qoladi. Diana eshiklarni ochishga qanchalik urinmasin, buni uddalay olmaydi. Yetmaganiga yangi to'lqin kelib uriladi. Liftdagi qiz halok bo'ldi. Suvdan chiqqan Diana esa o'g'lining oldiga kelib, uning o'zini yomon his qilayotganligini ko'radi. Uning dorisi solingan sumka yo'qolgan edi va ayol dorini izlab yo'lga chiqadi. Doniyor esa bunga qarshilik qilib, ularda bolaning ma'lumotlari borligini va uni qayta yaratishlari mumkinligini aytadi. Biroq Diana buni istamaydi. Uylardan biriga kirgan Diana oshxonaga kirib o'g'li uchun dori yasay boshlaydi. Dorini ichgan bola tezda o'ziga keladi. Biroz o'tgach yomg'ir to'xtab, bulutlar orasidan quyosh ko'rinish beradi. Doniyor qochoqxonaga borishgach, uning o'g'lini olib qo'yishlarini aytib ogohlantiradi. Shu damda sokinlikdan so'ng bosh ko'targan ulkan tsunami o'z dahshati va kuchi bilan binolarga kelib uriladi. Qahramonlarimiz hech kimga qarab o'tirmasdan yuqori qavatlarga ko'tarila boshlashadi. Tomga chiqishgach vertolyot yetib kelganligini ko'rishadi. Doniyor ularni yana suratga olib kompaniya jo'natgan yo'riqnomani o'qiydi. Ularning bosh vazifasi insoniyatning qirilib ketishining oldini olish edi. Shu sabab Diana tuyg'ular modulini ishlab chiqish uchun laboratoriyaga borishi shart edi. Kompaniya xodimlari Diananing o'g'lini 77-chi deb atab, undan uni tortib olishadi. Bolachaning qo'llarini bog'lab uxlatishgach, sochlarini kesisharkan, Diana Doniyordan yordam berishini o'tinib so'raydi. Biroq u kompaniya qoidalaridan chetga chiqishni istamasdi. Maxsus xodimlar Dianaga hech qanday qochoqxona yo'qligini aytib, Doniyorni ham o'ldirishadi va bu yerdagi barcha o'ldirilishini faqatgina u bu yerdan tirik chiqib ketishi mumkinligini tushuntirishadi. Diana o'g'li bilan vidolashgach, uning miyasini ochib ma'lumotlarni konteynerga solgan holda u yerdan uchib ketishadi. Kompaniya uning o'g'lining ma'lumotlaridan foydalangan holda yangi inson turini yaratishni ko'zlagan edi.
Ulkan to'lqinlar butun sayyorani yer bilan bir qilarkan, olimlar jamlangan raketalar samoga parvoz qiladi. Kosmik kemadagi insonlar so'nggi tirik qolganlar hisoblanardi, sababi 15 daqiqadan so'ng Yerga meteorit qoldiqlari urilib, toshqindan omon qolgan barcha tirik jonni yo'q qilardi. Olimlar inson tanasini bosib chiqarishni tugatishgan edi, ularga faqat his-tuyg'ular kerak edi. Ularning maqsadi bir-biri haqida qayg'uradigan ona-bolani yaratish edi. Bola tayyor edi, ularga ona kerak edi. Diana ona bolasini qutqarish uchun qayta va qayta kurashadigan simulyatsiyani qo'llashni taklif qiladi. Ular shu yo'l orqali qisqa vaqt ichida barcha kerakli his-tuyg'ularni yig'ishlari mumkin edi. Raketa qoldiqlari ularga kelib urilay deganida simulyatsiyaga ulangan Diana yana o'z xonasida uyg'onadi. Bu safar suv ertaroq kelgandi. Unga qo'ng'iroq qilgan Doniyor uni olib ketish uchun yo'lga chiqqanliklarini aytishi bilan Diana o'g'lini olib qo'yganliklarini eslaydi. U bu safar boshqacha harakat qilishga qaror qiladi, biroq binoga ulkan to'lqin urilib, suvga g'arq bo'lishadi. Tashqariga chiqishgach, o'g'lini yuqoriga chiqargan Diana uni yo'qotib qo'yadi. Yon atrofga qaragan ayol o'g'li qayta suvga tushib ketganligini ko'rib, uning ortidan sho'ng'iydi, biroq shu damda mashina ostida qolib halok bo'ladi. Simulyatsiya qayta ishga tushadi. Bu safar Doniyor yurak massaji orqali uni o'ziga keltiradi. Uning ko'ylagida 787 raqami yozilgan edi. Bu degani u shuncha marta o'g'lini qutqarib qola olmagandi. Doniyorning to'pponchasini olgan Diana undan o'g'li qayerdaligini so'raydi, biroq shu damda sodir bo'lgan portlash uni yana o'ldiradi. U 4007-simulyatsiyada liftda qamalib qolgan Shahruzani qutqaradi. Yuqori qavatga chiqishgach, Shahruza qandaydir odamlar uning o'g'li haqida gaplashganliklarini eshitganligini aytadi va Diana ularning oldiga ketadi. U ulardan o'g'li haqida so'raganida unga e'tibor qilmasdan ketmoqchi bo'lishadi, biroq Diana narigi binodagi Doniyorni yordamga chaqirishi bilan janjal kelib chiqadi va bezorlar uni o'ldirishlariga bir vaqya qolganida Diana ulardan birini urib qutulishni uddalaydi, biroq uzoqqa bora olmaydi. Vaqtida yetib kelgan Doniyor esa bezorlarni osongina daf qiladi. Biroq Diana o'g'lini topa olmagandi. U Shahruzani o'zi bilan olib ketmoqchi bo'ladi, ammo qizcha bobo buvisini tashlab ketishni istamaydi. Doniyorga kompaniyadan qo'ng'iroq qilib, bolani izlash uchun odam jo'natganliklarini xabar qilishadi. Biroq ular o'g'lini o'ldirganliklarini eslagan Diana uni ulardan oldin izlab topishga harakat qiladi. 7993-simulyatsiyada Diana o'g'li uning uchun surat chizib unga jo'natganligini aytganligini eslab qoladi. U telefonini ochishi bilan o'g'li uni tashlab vertolyotda uchib ketganligini chizganligini ko'rib dahshatga tushadi. Bu safar uni xodimlar qo'lga olib holsizlantirishadi. Doniyor tezda tomga chiqishlari kerakligini aytgach, u tomga chiqsa o'lishi tayinligini aytadi. Xodimlar haqiqatni bilishga qiziqayotgan Doniyorning yo'lini to'sishadi. Shu onda Doniyor ham oldingi simulyatsiyada o'ldirilganligini eslab qoladi. U agentlar bilan jang qilib tizimga qarshi chiqishga qaror qiladi va Diana unga bunda yordam beradi. U bundan so'ng Dianani o'ziga keltiradi. Barchasini tushuntirgan Diana har safar o'g'lini qutqarib qola olmayotganligini aytadi. U buni bir necha marotaba muhokama qilganliklarini va hatto birgalikda xodimlarga qarshi turishga harakat qilganliklarini, biroq har safar o'lib ketganliklarini aytadi. 21499-simulyatsiyada sheriklar yana otishma ostida qolib ketishadi. Doniyor boshqacha yo'l tutishni taklif qiladi va pastki qavatga tushib olishadi. U agentlar bilan jang qilib ularni chalg'itarkan, Diana o'g'lini izlashga otlanadi. Biroq u yana qo'lga tushadi, ammo shu damda ulkan to'lqin urilib barchani oqizib ketadi. Diana qancha urinsa-da o'g'lini topolmaydi va tomga chiqishga qaror qiladi. U yerdagi shkafni ochgan ayol o'g'lini hushsiz holda topadi. Ko'z yosh to'kishni boshlagan ayol uni doim tashlab ketganligi uchun undan uzr so'rarkan, ko'zlarini ochgan bolakay aslida bunday emasligini aytadi. U vidolashuv vaqtida unga shkafda berkinishni buyurib, albatta qaytib kelishga so'z bergan va so'z ustidan chiqqan edi. Ayni paytda Diananing raketasiga urilgan meteorit uni jiddiy jarohatlaganligi ma'lum bo'ladi. U o'limidan oldin o'g'li bilan birga bo'la olishi uchun uning ongini simulyatsiyaga joylashlarini so'raydi. Olimlar uning xotirasini chiqarib olib, dasturiy ta'minotga ulashadi. Agentlar yetib kelishgach qo'lga olingan Diana o'g'liga qochishni buyuradi va u suvga sakraydi. Simulyatsiya yana qayta ishga tushay deganida undan chiqishni uddalagan ayol o'g'lining oldiga borish uchun suvga sho'ng'iydi. To'lqinlar oralab chiqqan ayol nihoyat o'g'lini topadi va birgalikda o'limni qarshi olishadi. Tizim esa simulyatsiya muvaffaqiyatli sinovdan o'tganligini tasdiqlagach, Diana va o'g'lining xotiralari joylangan sun'iy intellektli tanalari insoniyatning boqiyligini ta'minlash uchun yangi sayyoraga jo'natiladi. Tamom. Do'stlar, tomosha qilganingiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sahnalarda uchrashguncha xayr.